Voydod bu yog'iga Porsche Macan'da oqib yursangiz bo'larkan. Ofitsialnidan hozir olaman siz 126 mingmi turar ekan aynan shu mashina. 2600 probeg, 2024-yil, kraskasi top-toza. Mashina shaharbop juda qulay crossover ekan. Bilasiz, nemischa premium mashinasi hisoblanadi. Porsche Macan T 2 litr turbina motor, 260 ot kuchlariga ham qarang, полный panorama ochiladi. Keyin salon rangi ham такой bordoy. Ko'rasiz? Keyin mana qarang, salonni. Gap yo'q. Hamma sport rejimlarini, keyin bunda adaptivniy pnevmo podveska ham bor ekan. Off-road rejimlari, palasi ushiydigan joylar, ham qarang, ham knopkalar ham joylashgan ekan. Yorib, ham soatda boshqacha emotsiya beradi. 2600 probeg, 2024-yil, yengidek mashina. Juda yaxshi crossover shaharbop. 89900 ga срочныйga bosib